7 oktyabr 2024 yil aynan mana shu bodringlarimizga titanus dorisi sepildi. Mana ertalab soat 7:30 tepada bitta tomchilar bor. Mana yonlar ochiq ko'rib turibsiz. Havo biroz bulutli, sovuqroq, qirov tushgan bo'lishiga qaramasdan mana o'simligimiz qanaqa o'sib, qanaqa rivojlanadi. Hech qanaqa atopelina yoki boshqa narsa yoqilgan yo'q. Ya'ni titanusda yaxshi tomoni o'simlikda issiq sovuq stresslarga chidamliligini oshirib, gullash jarayonini yaxshi qilib, mevalarni turg'unligini, ya'ni sifatliligini, uzoq muddat turishiga ta'minlab beradi va osonlikcha stressga tushmaydi. Mana mevalarimiz ham o'sha meva genal boshladi. Osilman tepagacha har bir bo'g'inda 2ta, 3tadan ushlagan. Mana ko'rib turibsiz. Gullarimiz toza. Shu bilan birgalikda bu titanusimiz asosiy funksiyalardan birini aytib o'tamiz, ya'ni hasharotlarga nisbatan ham, aynan kasallik va hasharotga nisbatan ham bodring ekinimi, pomidormi, balkariskimi, boshqa qishloq xo'jalik ekinimi barchasini sifatini oshirib beradi. Mana gullarimizni ko'ryapsiz. Qancha hosilga kirib borishyapti. Endi pastda bitta ikkita bachka qoldirilgan, o'z vaqtida ololmagan mevaga aylanib qolganligi uchun endi ularni uchki qismini chilpish jarayoni endi boshlandi. Mana shu holatda mana o'sish, rivojlanish hech qanaqa shu paytgacha atoplina issiqlik nimasi yoqilgani yo'q. Chunki hozir ko'ryapmiz, bodringa bilamizki 16-17 gradusdan pastga tushdimi, stressga tushishni boshlaydi. Lekin aynan mana shu titanusga o'xshagan dorilar, ya'ni issiq sovuqqa stressligi tushirishni oldini oluvchi, hosildorligini, sifatini yaxshi qiluvchi bu kabi dorilardan foydalansangiz, sizda nima deydi, anchagina iqtisodiy ekonom qilgan bo'lasiz. O'g'itdan nimadan, yoqilg'idan. Mana gullash jarayonini ko'ryapsizmi, mevaga aylanishini. Shunday, juda ko'p teplitsachilarimiz hozirgi kunda уже bodring ekilgan teplitsalar yoqishni boshladi. Sababi gradus anchagina kechki sovuq, lekin mana shu xudo xohlasa biz aynan mana shu titanusdan har 10 kunda bir marta barigdan va pastki ostki qismiga aylantirib ko'chat atrofiga qo'yish nimasidan foydalanib dekabrgacha olib bormoqchimiz. Avvalo yana ko'ramiz, qani haqiqatdan shu preparatni chidamliligi o'simlikda aytilganicha bormi. Hozirgi kunda lekin isbotlayapti o'zini, aytilgancha mana shu adaptatsiya jarayoni boshlandi. Ya'ni teplitsa ekinlarda tashqarida sovuq, ichkari biroz dimlanadi, issiqlik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Mana tomchilarni tushishini ko'ryapsiz, tiqillab tushyapti, lekin barglarimiz toza. Qanaqa pernosporioz yoki boshqa kasalliklarga uchragani yo'q. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa qolgan natijalarni ham iloji boricha, realni olingan natijalarni sizlarga tashlab, natijalarni ko'rsatib beramiz.